وكن وصي نفسك ولا تجعل الرجال أوصياءك. وصي دب بلا مز وصيات نزل مسجى على ديجان أدا. بقول من نك يوم خبويسان من نك يوم بخبويسان أمي نها ورب ترجن مكين نها ورب ترجن أركمنا إحسان قيان حير دعاء قيان حتم قلنا قب ترجن görüm ki barıp durgun degen narsalar mashhur vasiyatlar yoki ma'lumni falonchilarga sadaqa qilgan vasiyatlar men o'lgandan keyin ahli ilmdan hurmat qil masalan yoki qarindoshlardan xabar ol masalan shu narsalarni birovga vasiyat qilib bolangga unga bunga aytib o'tirgandan ko'ra o'zing qilib qo'y qarindoshlarning aloqasini o'zing qil xayr sadaqani o'zing qil birinchidan sendan keyin vasiyatni eshitgan odam sendan keyin qancha yashashini bilmaysan ehtimol ertasiga o'tar uyam ertasiga sendan keyin vafot etar balki birga vafot etar balki yashar ammo sen aytganingni qilmas odatda vasiyatlar qizig'ida bir hafta 10 kun bo'ladi xolos undan keyin sekin odamlar hamma o'zi bilan o'zi band bo'lib ketadi shuning uchun har kim o'zini o'zingni vasiying bo'lgan o'zing o'zingni vasiying bo'l birovni o'zingga vasiy tanlab yurma birovga aytmoqchimisan vasiyat o'zing qilib qo'yish hatto merosingni masalan ortingdan mol qolsa bolalarni talashishdan qo'rqyapsanmi bolalarim urushmanglar deb o'tirmagin tirigingda hammasiga hadya qilib qo'y sog'lom paytingda o'lim kasalidan oldin o'lim kasalida o'tmaydi sog'lom paytingda bolalaringga hadya qilib qo'y mana bu uy mahmudjon senga bu hovli karimjon senga mana bu masalan deylik pul halimaxon senik marhamat hadya qilib qo'y tirigingda toyinki orqangdan ularni talashib yotishidan xavotir olmagin tirgingda hammasini qilib qo'y.